Aziz teletomoshabinlar, hozir esa ijtimoiy tarmoqlarda o'z o'rniga ega bo'lgan blogerlarimiz, ya'ni Nil Xurram hamda Dilnabiy bilan suhbat qilib boramiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Biz hozir sahnaga chiqishimiz kerak. Takso karnaval va dahshat bo'yapti. Yoshlarga imkoniyat yaratib beradigan prezidentimizga va Toshkent hokimiga katta rahmatimizni aytamiz. Kelajakdagi yoshlarning amallariga omad tilaymiz. Shunaqa imkoniyatlardan faqatgina to'g'ri foydalanib, faqat olg'a qadam bosishni so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aziz do'stlar, bayramimizni davom ettiramiz.